Assalomu alaykum hafta bozori obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugun mana biz Andijon moshina bozoriga Lada qatoriga kelganmiz. Xudo xolasa mana shu yerdan sizlarga mana shu sotuvga qo'yilgan Ladalarni bir boshidan ko'rsatib, ma'lumotlarni berib o'tamiz. Oralarda qaysi birlari ma'qul kelsa, sizlarning egalariga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Videomiz avvaldan bitta-bittadan like bosib, kanalimizga hali ham obuna bo'lmaganlar obuna qo'yish esingizdan chiqmasin va haligacha o'sha Lada olib minishga ikkilanib turgan tanishlaringiz bo'ladigan bo'lsa, videoda podlistga qilib jo'natib qo'ysanglar, bunda albatta biz xursand bo'lamiz. Syomkamizni mana shu Lada Vesta SV Cross'dan boshladik. Mashina dehqonlarning egalarini, eng qizig'i egalari bilan bir o'zim video avvaldan bir yarim soatcha gaplashdim. Uka deyapti, biz 2017-yil Rossiyani o'zidan mana shu mashinani sotib olganmiz. Xabaringlar bor. Bunaqa ko'rinishdagi Vestalar 17-yildan chiqishda boshlagan. Ana shu yangi chiqishda boshlaganda Lada avtosalondan Rossiyadan sotib olib, 18-yil O'zbekistonga minib kelganmiz. Yaxshilikka o'sha hojotaga sovg'a qilganmiz deb aytib o'tishyapti. Mana shu mashina yili 17 bo'lishiga qaramasdan endigina 38 ming probeg ekan. Ishonish qiyin, lekin bir qator tekshirib boshqa qilsa, hali nima deydi? Tekshirib olsak, ijarachilik joyi yo'q. Egalari kraskasini ham toza deb aytib o'tishyapti. Daje bu mashinaga gaz ham qo'yilmagan. Orqalarini ochib ko'rsalaringiz, mana gaz boshqa qo'yilmagan, ham yo'q, rodnoy zavodskoy holatda. Kraskasi toza. Faqat mana shu joyini turtib olgan joyimiz bor, darvozaga turtib olganmiz deb aytib o'tishyapti oldi mana. Ko'rishasiz chunki bu ham qilinmagan. Bu yerda rektovka qilib chiqarib, kosmetika qilish kerak o'sha. Darvozaga turtib olgan bo'lsa turibdi-kan. И даже mana shu balonlari ham rodnoy zavodskoy balonda. Rodnoy baloni past bo'ladi va qattiqroq bo'ladi. Buni obязательно yumshoq balon qo'yish kerak. Xullas bu mashina mana shu mashina do'stlar, egalari 12 ming so'rayapsizmi aka? 12 ming so'ralyapti, kelishiladigan joyi bor. Xo'p. 12 ming dollar kami bor. Telefon raqamingizni qiziquvchilarga? 33lik. 071. 071. 07. 07. 04ga telefon qilib qiziquvchilar bo'lsa agar bog'lana olasizlar. Faqat naqdga sotilar ekan, variant barter yo'q ekan, chunki zarurat yuzasidan bozorga olib chiqilgan mashina ekan. Qiziquvchilar bo'lsa agar aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lana olasizlar. Aka bozorlar bersin. Sog' bo'ling. Hozir videomiz uzilmagan holatda keyingi mashinani ko'rsatamiz. Bu ham yangilik 40 partiyada. Assalomu alaykum. Aka ashimsiz. Aka yili necha buni? Buni yili 18 mi 19 hozir o'sh. Alish aka, bu adash menga bu variator 2020 variator 1.6 Nissan motor Lada X-Ray Cross. Egasini o'zi 18 17 deb variator. Bu variator do'stlar 20. Ko'rishlaringiz mumkin. Salonlarini mana 147 ming probegda 147 ming yurgan. Mana variator korobka, avtomat variator, 1.6 Nissan motor. Signallar qiziydi, monitorlari bor. 20 dedimi aka? Orqalar, orqa sidinasi ham qiziydi va buni hozir sizlarga ko'rsatamiz. Gaz bor yoki yo'qligini. Mashinada mana gaz yo'q ekan. Tagida zapas bo'lim, boshqa metan ham, propan ham yo'q, benzin holatda ekan. Bu mashinalar gapni ochig'i. Savlat katta bo'lishiga qaramasdan, mablag'dan rasxodi kam. Nariga gapni ochig'i, u ham 1.6, bu ham 1.6, lekin nariga rossiyski 1.6 bo'lganligi uchun 10 tani atrofida rasxod qiladi. 10-11 ta rasxod qiladi. Bu yaponski 1.6 variator bo'ladi. Nissan motor variator korobkaga, Nissan motor variator korobkaga bo'ladi. Nu lekin ikkovini obyomi bir xil bo'lgan bilan bu mashina rasxodi narigindan kamroq. 8ta, 9ta, 8.5, 9 atrofida rasxod qiladi bu avtomat variator. Nariga bir xil, lekin otkichida ham farqi bor. Ikkovi ham 1.6, lekin otkichida ham farqi bor. Buniki ko'proq bo'ladi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi toza alish aka. Toza kraska. Toza. Narxi necha bo'ldi? Narxi. Narxi 11200. 11200 kami bor kelishiladi. Faqat naqdga berasizmi yoki boshqa to'lov usullari bilan kelishsa bo'ladimi? 6000 7000 puli bo'lsa ham mana shu mashinani berib yuboraman deb aytib o'tyapti egalari. Telefon nomer bering qiziqqanlarga. 88li 680 0100 ga telefon qilib chaqirsinmi? Bozoringizni bersin. Andijonda hozir navbatdagi ko'rsatadigan mashinalarimiz bu yerda yana bir nechta Ladalar turibdi. Hozir ularni ham ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bu yerda Vesta SV Cross. Aka, yili necha buni? 19-yilgi Vesta SV Cross qancha yurgan bu, aka? 114 ming yurgan. Kraskalar tozami? Top toza, aka. Kraska toza. Gazi bormi yo benzinmi? Benzin holatda.
Hop, harajat çıkam yo'q ha, motor haloy zo'rmi? Aka, bizni. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? Aka, 11 ming so'rayapti, kami bor. 11 ming kami bor, kelishiladi? Hop. 7-8 ming pul bo'lgan beriladi, archa balon. Qani buni mana bunaqa rezinkalari? Yo mashinada sotiladimi? Yo'q, olib ketib qolishdi. Olib ketib qolishdi. Tonirovkalar bor ekan, ruxsati bormi? Ruxsati bor. Mana salonlarni ko'ringlar. Monitorlari, mexanika korobka, orqa qator ham qiziydi deyilyapti. Mana. Bu 8 mexanika mashina. 11 ming kami bor. Mana orqalari. 7-8 ming puli borga beriladi. Beriladi aka, banga ham qilinadi. Aha. Yetmay qolgandan kelishamiz, batir qilamiz. Qiziqqanlar bo'lsa qaysi raqamga telefon qilasiz? 90-li. 90-li. 211. 211. 0105. 0105 ga telefon qilishamiz. Bozoringizga bersin. Xo'p. Hozir bu yerda X-ray ham bor ekan. Buni yili necha aka? 2021. Bunisi 21. Lada X-ray Cross a. Bu 1.6 variatormi? 1.6 variator. 1.6 variator qancha yurdi bu? 81 ming yurgan. Kraskalari qanaqa? Bu yerda ikkita eshigida bor. Qolgan joylar tozami? Qarzat chiqim yo'qmi? Narxi nech pul buni? 11800 kami bor. 11800 kami bor, kelishiladi. Bunga ham 7-8 ming puli borgan kelishiladi. Oh, buni ham 7-8 ming puli bo'lsa beraveramiz deyapti. Balonlar yaxshi yangi holatda. Salonni ko'rishingiz mumkin. Rullari qiziydi, 81755 km urgan, monitor, avtomat variator korobka. Benzindami aka bu ham? Benzindami aka? Benzinda. Ana qolar. Benzin 11800 kami bor, kelishamiz deyapti. Nomerlari 90-li. 90-li. 211. 211. 0105. 0105 ga telefon qilish orzumi? Qilish orzum aka, kelish qildi, beramiz. Sotolmayotgan egalarimiz bo'lsa, telefon qila oladi. Demak, qiziq ko'chalar bo'lsa kerak, aytilgan raqamlar telefon qilib bog'lana olasizlar. Bu yerda 3 ta, 4 ta ko'rsatdik, bitta yana bitta bor ekan. Bu qanaqa aka? Bu aka 2021 Lada Vesta SV Cross. 21-yilgi Lada Vesta SV Cross yili 21 ekan buni. Mexanika korobka ekan, rullari qiziydi ekan va orqasidan ko'rinishi 1.8 ekan. Mashina 1.8 motor. Hozir sizlarga salonlarni boshqasini ko'rsatamiz. Mashina yopiq ekan, kalitiga ketdi egasi. Mikro qarz 50 million. Mikro kredit 300 millionga to'g'ri berilyapti avtomobilda. Qarz pasorgan. Bank qilib olamiz degan. Mana salonlari, multimediyali rullari, rullari qiziydi, monitor, mexanika korobka. Hop, gazi ham bor ekanda buni? Ha, 4-chi pokoleniya propan gazi bor. 4-chi pokoleniya propan gazi bor. Gazi bor, bu yoq qulub. Bu yoq ham qulub. Hop. 4-chi pokoleniya gazi bor deyildi. Probek kraskalari qanaqa buni aka? Qancha? 120 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Kapotda bor aka. Oldi kapotidami? Ha, ozgina chekasida bor, krillo. Gaz metanmi, propanmi? Propan 4-chi pokoleniya. Propan 4-chi pokoleniya. Mana shu kapotda. Kraska qo'yan. Shu yerda. Qo'yan joy toza. Top toza aka. Buni narxi nech pul? Buni aka 12.5 mingdan o'tib beramiz, deyapti. 12.5 kami bor kelishiladi. Kelishiladi aka. Telefon raqamingizni bering. 90-li. 90-li. 211 0105 ga telefon qilish orzummi? Ha, qilish. Bozoringizga. 7800 ming pul bor, bunga ham kelish oramiz aka. Hisobcha qilib beramiz. Bank pulni oradi. Andijon mashina bozorini ZAZ, Forza qatoriga o'tdik. Bu yerda bir nechta Forzalar turibdi. Hozir mana shularni ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Syomkamiz mana shu Forzadan boshladik. 2014 yil ishlab chiqarilgan mashina. Qancha yurgan dedingiz aka buni? 81 ming yurgan. Forza. Hop. Qancha nera ko'rib turganlardek, abezi bor, lekin gazi yo'q, benzin. Rasxod nechta qilyapti? 8 ta. Shahar ichi 8 ta deyapti. Kraska qayerda dedingiz?
6 kriloda petno. Yo'qlar. 81 ming yurgan, ha? Orqasidan ko'rinishi mashinani. Mashina benzinda. Ko'rishasiz, bugun benzin holati. Nechta narsa sotilyapti dedingiz? 8 atrofda. Narxi necha pul buni? 7000 kam bor deyapti. 7000 kami bor kelishiladi. Faqat naqd kam yoki barter variant kam bera olasizmi? Kelishiladi. Kelishiladi. Telefon raqamingizni ayting. 97 lik. 995. 0017. Telefon qilib olasizmi qiziqqanlar? Bozoringiz bo'lsin. Bemaga qanaqa bo'lyapti buni? Allah yerda. Hozir navbatdagi sini ko'rsatamiz. Keyingi ko'rsatadigan forzamiz bu baklajon svetmi? Mokri asfalt. Bunda metan bor ekan. Metan gaz, abis, kondisioner degandek ham yo'q. Demak 80 talik temir gaz balon. Motor haydovi zo'rmi, harakat chiqmi yo'qmi? Olim minoradagi holatdami? Krasyalari qanaqa buni? Krasyalari kapot ustiga sepilgan, hozgina bor ekan. Aha. Shu boshqa joyda yo'q. Qo'ygan joylar toza. Toza. Yurganini qancha dedingiz buni? 200 mingdan ko'proq. 200 mingdan ko'proq yurgan mashina. Mana salonlari. Balon layan yapacak. Ne? Olim minoradagi holatda xarajati yo'q. Mana. Mana, haydab o'tilgan gazlari. Gazdan keyin qo'shimcha anchamcha yuk qo'yish uchun joy ham bor. Buni narxi necha pul? Buni 56 deyapman. 5600 kami bor. Kelishlar. Men yuksi mana. Sensorli datchik hamda zadni kameralari. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 93li. 417. 417. 88 89. 88 telefon qilish orsinmi? Bozoringiz bo'lsa. Faqat naqd kam savdosi yo, boshqa to'lov usullari bilan kelsin. Demak, kelishilgan holatda barcha turdagi, ha, nima bilan savdo qilinaveradi. Bozoringiz bo'lsa. Hozir keyingi forzalarni ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Bu yerda o'qi ham bor ekan. Aga mashina kimdan ekan? Reklama qilib qo'yaylik, mashinangiz zo'r ekan. Assalomu alaykum. Charchamasdan. 2014 205 ming degan, toza. 2014 benzinda, ha? Ha. Yo, ettagi. Qancha yurgan deysiz aka buni? Hop, yurgan 205 ming toza. 205 ming toza. Ha. Bu anaqa sedan ko'rinishdagi liftway deydi, nima deydi buni? Sedan, Forza sedan. Forza sedan deydi ekan buni. Hop. Toza. Toza, toza aka. Ha. Toza. Narxi necha pul? 5500 kami bor. 5500 kami bor. Nomerim 90li 549-45-11. Zapchastlari ham o'zimizda bor. Oldilaridan ham olib qo'y. Demak, hali zapchasi qanaqa bo'ladi deb hali ko'pchilik kommentariya yozadi. Baloniga e'tibor bersa yangi holatda. Zapchasi muammo yo'q. Qanaqa zapchasi kerak bo'lsa, mabodo hali nima deydi? O'zingizda forza bo'ladigan bo'lsa ham, zapchast kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarni aytib o'tadi, telefon qila olasiz. Zapchast pulshi. Ha. Tezda qo'ying. Hujjatda boshqada muammo yo'q. Bitta o'tkazib berasizmi? Anjonda bitadi ishi. Anjonda bitadi. Nechta pul deysiz narxini? 5500 kami bor. 5500 kami bor. Kelishiladi. Faqat naqdga berasizmi yoki barter variant ham kelish savdo qila olasizmi? Bo'ladiganini ayta olmaysiz. Kelisha olamiz. Kelishiladi. Nomeringizni bitta qaytarib qo'ying. 90li 549-45-11. Chiqib bozori bo'lsa, agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Bozoringiz bo'lsin. Ana oq kimdan? Egasi bormi buni? Oshta purishdanmi? Ko'k, qaysi u? Delfin svetmi? Yili necha buni? Toza maka bu ham? Eshikni pastida bor aka. Nechta eshikda? Bitta orqa eshik. Bitta orqa eshikni pastida kirasiz va qolgan joy toza. Yurgani qancha? 104 ming. 104 ming yurgan. 14 mi? 14. Yazib olam benzindami? Yo'q, benzinda. Benzinda. Narxi necha pul? 6700. 6700 kami bor. Kelishiladi. Nomeringizni ayting. 90li. 90li. 769. 769. 6915. 6915 ga telefon qilib bog'lana olasizlar. Mashinani ko'rib turganlar ham anaqa chiroyli qilib, go'zal qilib olib chiqishibdi. Balonlari yaxshi holatda ekan. Endi hali nima deydi? Yasanga. Mashina. Ah, salomlar. Patrulni vizit, mana xonalariga kelinglar.
O kadar görmüşsün. Mana qolgan ko'rinishi. Demak, benzinda ekan, balonlar yaxshi holatda, bitta eshigini pastida kerosin bor, qolgan joylar toza. Qiziquvchilar bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanib olasizlar. Keyingi ko'rsatadigan mashinamiz ZAZ Forza oqidan. Yili necha aka buni? 14-yil. 14-yilgi Forzada metan gaz bor ekan, konditsioner bor ekan, abezi bor ekan, hammasi ishlayaptimi? Gidravlika, konditsioner, zapravkasi ham bor ekan. Ham yo'q ishlayapti, soz holatda. Chotki. Qancha yurgan bu? 150 ming yurgan mashina nechinchi yil ishlab chiqarilgan aka? 14-yilgi Forza. Qara, salonlarini ko'ringlar. 1.5 motor, mexanika korobka, metan gazlari bor. Egalarini aytish bo'yicha xarajat chiqim yo'q deyilyapti mashinada. Olim minoradagi holatda deyilyapti. Kraskalari-chi buni? Kraskasi hozir nar tomonda. Ko'rsatamiz. Xullas, mana 65 tali metan gazdan keyin yuk qo'yish uchun anchagina bu yerda joy bor. Sparklarda, Matchlarda joy yo'qib qoladi, bunda joy bor. Sparklarda ketib qoladi. Krasa qayerda? Kraskasi mana narida, bakovoy tayida bu. Aha. Bemo qorotda bor. Qolgan joyi top-top. Ikkita detalda bo'lyaptimi? Qorotlari ham yangi qo'yib turib qo'yildi. Shpatlovka qilmasdan, yangi qonob qo'yib qo'yganmiz. Ichagi ular o'tmagan. Narxi nech pul aka buni? Kapot ham narxi. Bu radno kapot. Ha. Bular aytiladi-da bularni. Bo'lishini yopishtirib aytsa tezroq sotiladi. Yili necha ekan? 6 dan jitti o'tiladi. 6 dan yana 20 ga o'tiriladi. Ha. O'zi 6.5 aytyapti. Ha, bozorda aytilishi 6.5 lik. Telefon raqam bering qiziqqanlarga. 99 lik. 430 80 80 48. 48 da telefon qilish orasini bozoringiz bersa. Kanalni oldingmi? Avtobozor. Avtobozor. Avtobozordan telefon qilsa bonusi bormi? Bo'ldi, bonusini qilib beramiz. Bo'ldi.